Muhtaram hamyurtlar, Toshkentdan Rossiyaning Moskva, Samara, Qozon, Perm, Krasnodar, Novosibir, Yekaterinburg, Chelyabinsk va Tyumen shaharlariga avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yildi va siz endi Toshkentdan yuqorida eslatilgan shaharlarga barcha qulayliklarga ega avtobus va mikroavtobuslarda yetib olishingiz mumkin. Ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yo'nalishlar haqidagi boshqa ma'lumotlar kommentariyadagi manzilda bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Sayyoramizni eng badavlat fuqarosi sananmish Elon Muskni o'ziga tegishli X'dagi sahifasida qayd qilishiga ko'ra, Qo'shma Shtatlar 20 aprel kuni Ukrainaga navbatdagi qurollar uchun pul ajratib, abadiy urush sari dadil qadam tashladi. Elon Muskni ma'lum etishiga ko'ra, bu urush agar shu ketishda davom etsa, ya'ni har safar Ukrainada qurol tugaganda keyin unga yordam berilaversa, hech qachon yakun topmaydi. Elon Muskning hisob kitobiga ko'ra, Oq uy bergan pullar orqali Ukraina yoz faslini 40 kuniga yetadigan qurolga ega bo'ladi va urush endi so'zsiz yoz faslida ham davom etadi. Associated Press agentligini tasdiqlashiga ko'ra, Elon Musk hozir haq. Sababi Ukraina Qo'shma Shtatlarning yordami bilan endi yozgi front uchun, aniqrog'i, yozgi frontni yarmiga yetadigan qurol sotib oladi va qarabsizki, yozda ham davom etadi. Kuz fasliga borib esa Associated Press'ni taxminiga ko'ra Zelenskiy tirik bo'lsa yana shikoyat qilib pul so'rashga tushadi. Ammo frontda hech narsa o'zgarmaydi. Bu paytda Ukraina jang maydonida hozirgidan ham ko'p askar va hudud yo'qotgan bo'ladi. Sulh esa Associated Press'ni bashoratiga ko'ra kuz faslida tuzilishi mumkin. Har holda shunday ehtimol katta. Boyisi yozni tugashi bilan ob-havo Ukraina uchun salbiy tomonga o'zgaradi va Ukraina armiyasi safida yollangan askarlar soni kamayib ketadi. Bundan tashqari Kiyev tomonidan frontga kirishni istaydiganlar ham kuz faslida deyarli qolmaydi va Ukraina yana pulsizlikdan, askar tanksligi qolaversa, energetika tanksligidan shikoyat qila boshlaydi va bu yilgi ssenariy yana takrorlanadi. Biroq hozir hamma ekspert bir narsani e'tibordan chetda qoldirdi. Bu ham bo'lsa Ukraina taqdiriga to'g'ridan-to'g'ri daxldor bo'lgan Qo'shma Shtatlarda saylovdir. Associated Press'ni yakuniy xulosasiga ko'ra, agar Donald Trump prezidentlikka saylanadigan bo'lsa, hozir Ukraina urushi borasida fol ochib izoh qoldirgan barcha ekspertlarni bashorati chetda qolib, Trump yozgan hikoya sahnalashtiriladi. Sababi Trump o'yinni faqat o'z qoidalariga ko'ra olib boradi. Bidenga o'xshab qurol ishlab chiqaruvchi korporatsiya va kompaniyalar rahbarlarining buyrug'iga qarab emas. Associated Press'ni so'nggi xulosasiga esa bizningcha barcha tushundi. Endi front yangiliklarga o'tamiz. Ukrainaning Miratvorets agentligini ma'lum qilishicha, 21 aprel kuni Rossiya armiyasi Donetsk viloyati tarkibidagi Bogdanovka nazoratini to'liq o'z qo'liga oldi va Miratvoretsga ishonilsa, endi Ukraina armiyasi qancha qurbon berib bo'lsa-da, Chesov Yarni yordam yetib kelgunga qadar to'liq topshirmay turishi lozim. Germaniyaning Bild agentligi muxbiri Julian Repkeni 21 aprel kuni axborotiga ko'ra esa, Ukrainani Chesov Yar atrofidagi mudofada turgan qo'shinida bir dona ham havo mudofa tizimi qolmadi va bunga oddiy misol sifatida Rossiyaning Su-25 qiruvchi samolyotlarini Krasnaya ustidan eng past balandlikda parvoz qilib Chesov Yarga bergan zarbasini ko'rsatish mumkin. Yulian Repkeni bildirishicha, ilgari Rossiyaning hech bir qiruvchi samolyoti Ukraina qo'shini mudofada turgan hududdan past balandlikda parvoz qilgan emas. Boisi uni Ukraina havo mudofa tizimlari darhol urib tushirish uchun harakat boshlagan. Hozir esa aniq lokatsiyada Yulian Repkeni tasdiqlashicha, Chesov Yar va Krasnoy atrofida unday emas. To'g'rirog'i Kiyev armiyasi bir dona ham havo mudofa tizimisiz jang qilmoqda. Endi Eron oliy diniy rahnamosi Oyatulloh Ali Xumayniyni Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi qo'mondonlari bilan uchrashuvdagi tashakkurnomasiga to'xtalamiz. Tasnim agentligini xabar berishicha, Eron oliy diniy rahnamosi Oyatulloh Ali Xumayniy 21 aprel kuni Tehronda Islom inqilobi qo'riqchilar korpusini barcha qo'mondonlari bilan uchrashgan va mazkur yig'ilishda Ali Xumayniy Isroilga berilgan javob zarbalari uchun qo'mondonlariga o'z tashakkurnomasini
tashakkurini bildirgan. Oyatulloh Ali Humayniyning aytishicha, Isroilga Eronni qanday raketa yoki dron orqali zarba berishi bu safar muhim emasdi va bu safar Tehron Isroilga o'zini qat'iy qarorini namoyish qilish kerak edi va shunday bo'ldi ham. Humayniyga ko'ra, Isroil endi Eron tomonga nazar tashlashdan oldin o'sha kunga raketalarni vayronkor turlarini ko'z oldiga keltiradi va hamisha Tehrondan qo'rqib yashashga majbur bo'ladi. Bu Oyatulloh Ali Humayniyni qo'mondonlar bilan yig'ilishdagi bayonoti edi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.